Assalomu alaykum, muhtaram obunachilar. Biz endi hozir Mashal yana keldik. Bu yerda Mashal bor. Mashal do'kon. Agar bu yana qarab kelsak, kola zavod, masa zavod, shuna qarab ketiladigan ko'cha. Bu yerni ориентир desangizlar, tennis bo'yni, tennis. Bu yerni ko'p odam biladi. Yine bu yerda do'konimizdan ko'rsangizlar, Yera kafolatsiz sotilmaydi deb yozilib qo'yibdi. Ish здания ni ikkinchi etajda, dik yo'lni bo'yida 3 xonali kvartira bor. 95 kvadrat metr. Shuni hozir ko'rib, birgalikda tanishamiz. Yine girganimizning ko'rinishi, yan tarafimiz zal, o'ng taraf кухня. To'g'rimiz veram zal desak ham bo'ladi, спальня desak ham bo'ladi. И bu yoqda спальня, и bu yon санузел, и bu yon hojatxona ish qilib, yine girganini ko'rinishi. Joyimiz полный обой dan chiqib turibdi. Shu olgandan beri yashalmay hisob ekan, har vaqt hamma gap ko'rib xornab turarlar ekan, shuning аккуратный holatida turgan joy. Kvartira ikkinchi etajda joylashgan. Документальный 95 kvadrat metr. Yine bir tarafi zal yine. Yine ko'rib turibsizlar, bu yerda usta kursilar bor, pulni kelishiga bog'liq. Agar ko'ngilakini olib kelsalar, qolib ketadigan, yo bo'lmasa ikkitadan yeri bor ekan usta kursini. Yine ko'rib turibsizlar, bu yoqda pardalar qo'yilgan, потолок lar натяжной. Konditsionerlar qo'yilgan, televizorlar ko'rib turibsizlar, televizor ham bor. Pollarni ko'rib turibsizlar, как parket pol, parket. Linoleum so'rab beraman egasidan. Yine обой lar ham yarashadigan обой ham turibdi. O'zi yarashan, скромный, ajoyib моющий обой. Ishlar ham high tech stilda sotilgan eshik. Yine. Shunday ko'rinishi. Bu yon tarafimiz санузел. Санузел. И bu yon tarafda hozir keyin ko'rsatib beraman hozir. Спальный. Yani спальный. Kravatlar kalada qarang. Yine bir de kir mashinalar ham bor, стиральный mashinalar. Vanna, kafel потолок gacha urilgan. Xullas, registrda qo'yilgan. Yani hojatxonasi alohida plastik urilgan. Ko'rdingizlar, ajoyib pollar kafel urilgan. Pol parketi mi ya linoleum mu bu? Laminat ay. Tushunadi. Yine girganimizda умывальник lar qo'yilgan yine. Gap yo'q. Ajoyib. Yine antennalar ham qo'yilgan. И Wi-Fi, hamma narsalar o'tib turibdi. Bu yerni ko'rsatdim yine спальный, детский xona yosh bolalar uchun. И bu yon tarafda yine bu yerda zal desak ham bo'ladi, и mini zal desak ham bo'ladi, спальный. Спальня desak ham bo'ladi. Xudo xohlasa, dan chiqdik. Dokument tayyor qarang. Necha variantlar bor? Admin, ya только naqdmi? Naqd. Ikkilanchi chiqadimi? Ikkilanchi ham chiqish mumkin, xudo xohlasa kelishsa. Dokument tayyor, to'g'ri odam o'tadi qarang. Narxini necha deb aytamiz? Muhtaram obunachilar, iloji boricha bittadan yerni aytib turibdi. 62 deb niyati bor sotishdan, lekin telefon qilsangizlar, olaman deb telefon qilsangizlar, urasizlar, men egasini nomerini beraman, pulni o'zlaringiz kelishaverasizlar. Keyingi rolikda ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz uchun.